Allahu akbar. Ular G'azadagi vayronalar orasida hayit namozini o'qidilar. Allahu akbar. Eid al-Adha ayyomi bu urushning yana bir muhim voqeasi bo'ldi. Ayni majorani bu yilgi qurbon hayitini birinchi bor ko'rayotganlar uchun, bunday kunlarni ko'p marta boshidan kechirganlar uchun ham. Barcha musulmonlar qurbon hayitida qon chiqarib hayvonlarni qurbonlik qilishadi. Lekin bu hayitda bizda qurbonlik uchun biron jonivor yo'q. Hozir biz o'zimizni, o'z tanamizni qurbon qilamiz. Xayriya tashkilotlari G'azaga yetarlicha yordam yetib kelmayotgani, o'tkir to'yib ovqatlanmaslikka sabab bo'layotgani haqida ogohlantirishadi. Bugungi asosiy yordam yo'li bo'ylab Isroil qurolli kuchlari tomonidan e'lon qilingan cheklangan kundalik o'tash kesim ayrimlarni sarosimaga soldi. Bu Isroilning o'ng qanot vazirlarini g'azabini keltirib, tezda urdu javobi berilishiga sabab bo'ldi. Ular G'azadagi janglar to'xtamaydi deyishdi. Ammo bu urushdagi yo'qotishlar Isroil bosh vazirini bosim ostiga qo'ygan. Kecha G'azada 11 ta askar halok bo'lgan. U Hamos urdusini yo'q qilishga ko'rsatma bergan. Shunga qaramay, Isroil askarlari hali hamon jangarlar hujumiga duch kelishmoqda. Qiymati katta bo'lgan bu urushda biz nima uchun kurashayotganimizni eslaymiz. Biz kelajagimizni ta'minlash uchun jang qilyapmiz. Biz barcha gurudagilarni qaytarish uchun jang qilmoqdamiz. Janob Netanyaxuning G'aza urushi bo'yicha amaliyotlar imkoniyatlari torayib bormoqda. Kuni kecha namoyishchilar yana bir bor urushni to'xtatishga chaqirishdi. Ammo endi urushni to'xtatish ehtimol uning hukumatining iste'fosini anglatadi. G'aza bo'yicha uning nutqi qarorlari borasidagi haqiqatni yashira olmayapti. U butunlay g'alabaga erishish va'dasi bilan birga doimiy urushda qolish ehtimoli orasida qolgan.